Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. 8 noyabr 2025 yil Sankt Peterburg Toshkent, Sankt Peterburg Termiz yo'nalishi bo'yicha registratsiyamiz davom etyapti. Joylarimiz полный to'lgan, xudo xohlasa, bemalol murojaat qilib beravering, любой ga bering. Xudo xohlasa, passajirlar chiroyli qilib o'tkazib kuzatamiz. Bo'ldimi? Salomat bo'ling, sog' bo'ling, yaxshi yetib oling, mayli. Xudo xohlasa, xizmatdamiz, bemalol murojaat qilaverasizlar aviakassaviya sotgan odamlariga. Qo'ldan kelgancha Telegram guruhlarimizga ko'rayotgandan keyin narxlarni chiqqanda bosa bos ikkita, uchta joy chiqib qolyapti, sotib bemalol olsalaringiz bo'ladi. Shu kuzatuvimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Полный reys, joylarimiz полный to'lgan, xudo xohlasa, passajirlarimiz hammasini chiroyli qilib o'tkazib kuzatib qo'yamiz. Telefon raqamlarimizni saqlanib qilib qo'yingizlar, istoriyalarda ham yangiliklarni kuzatib boraverasizlar. Xudo xohlasa, biz esa xizmatdamiz. Aviakassa, aviasurxon xodimlarini kuzatishda davom eting.